Bittagina tarvuzdan muzdekkina ikki xil ichimlik tayyorlaymiz. Tarvuzni avval ikkiga bo'lib olamiz va bo'laklarga bo'lib, xuddi videoda ko'rsatilgandek qilib, danaklaridan tozalab tashlaymiz. Sizga qanday ichimliklar yoqadi? Kokteylmi yokida gazli moxitolar yoqadimi? Izohlarda yozib qoldiring. Bo'laklarga bo'lingan tarvuzni idishga solamiz va uni ustidan muzlab turgan мороженое solamiz va birgalikda yaxshilab blender qilib olamiz. Muzdekkina birinchi ichimligimiz, ya'ni kokteylimiz tayyor bo'ldi. Siz ham albatta shu usulda tayyorlab ko'ring, maza qilib ichasiz. Ikkinchi ichimligimiz gazli suvni yoqtiradiganlar uchun. Tarvuzni yana bo'laklarga bo'lib olamiz va uni ustidan qolgan mahsulotlarni ham birin-ketin solamiz. Bitta limonni o'rtasidan bo'lib suvini solamiz. Yalpiz barglarini qo'shamiz va muzdekkina muzlatgichda turgan Sprite'ni olamizda, ustidan quyib yuboramiz. Bitta yaxshilab blender qilib olamiz. Shunaqa mazasi zo'r bo'ladi. Tarvuzli moxito ichib ko'rganmisiz? Bitta tarvuzdan ikki xil ichimlikni siz ham albatta tayyorlab ko'ring. Agar video yoqqan bo'lsa, yaqinlaringiz bilan bo'lishib. Agar bu issiqda chanqab ketsangiz, Robiyangiznikiga mehmonga keling.